Ushbu she'r jamiyatimizda uchrab turadigan o'z farzandlariga befarq, e'tiborsiz, bemehr, ichkilikka, tamaki mahsulotlariga va giyohvand moddalarga mukkasidan ketgan ba'zi bir ota-onalarga o'z farzandlari nomidan yozildi. Zora ushbu she'rni tinglab, ijobiy tomonga o'zgarib, to'g'ri yo'lga qaytsalar. Farzand nidosi. Bugun yana ko'zimda yosh. Tuz sepilar yaramga. Qog'oz qalam bo'ldi sirdosh. Tik boqolmay dadamga. Dadajonim, uzr ming bor. Ranjitishmas maqsadim. Yosh vujudim g'ussasini shuncha dilda saqladim. Tushunaman, hozir sizga og'ir botar so'zlarim. Giyohvandning bolasi deb laqab qo'ydi do'stlarim. Boshlarimni qayga uray, kimga aytay sirimni? Sizning jirkanch illatingiz qisib qo'ydi tilimni. Ona tili darsi bo'ldi. Kecha kuni maktabda savol berdi o'qituvchimiz. Hammamizga albatta. Otangizning kasbi nima? Savol berdi o'qituvchi. Biri dedi, dadam oshpaz. Biri dedi, haydovchi. Faxr bilan so'zlashardi do'stlarim. Men boshimni asta egdim. Ko'rmasin ko'z yoshlarim. Birin-ketin aytishardi. Dadam usta, hunarmand. Bo'g'zimga bir nido keldi. Mening dadam giyohvand. Kiray desam yorilmas yer, uchsam olis osmonlar. Kemiryapti umringizni giyoh, qora ilonlar. Eslaysizmi ota, qachon silagansiz boshimni? Shunchalar ham befarqsizki, bilmaysiz ham yoshimni. Boshingizga ko'tarasiz, ishib kelib xonamni, kamdek meni urganingiz, do'pposlaysiz onamni. Qush inida ko'rganini qilar emish, dadajon. Lekin sizga o'xshashni men xohlamayman hech qachon. Qo'shmay qo'ydi do'stlarim meni o'z saflariga. Otam giyohvand bo'lsa, mening gunohim nima? Ichib, chekib ne qilasiz? Qo'rqmaysizmi Xudodan? Otam endi ichmasin deb qo'lim tushmas duodan. Mast bo'lishmi maqsadingiz? O'zim sizni mast qilay. Alisher Navoiydan, Boburdan o'qib beray. Tinglab mashrab dardlarini xitoblardan mast bo'ling. Kerak emas sigaret, may, kitoblardan mast bo'ling. Vaqt ajrating menga bir oz, bir bosing bag'ringizga. Mehringizdan bo'lak narsa shartmas farzandingizga. Dadamni bu tubsiz jardan chiqara olmay dardtaman. Bola bo'lib kuchim yetmas. Yordam bering kattalar. Quyon qochib qutulmasmish ko'pchilikdan, ko'plikdan. Padarimni qutqaraylik bu to'qlikka sho'xlikdan. Haqqim bor-ku axir mening o'qib bilim olishga, komil inson bo'lib yurtga sodiq farzand bo'lishga. Dadam yaxshi inson bo'lsin, qo'lim tushmas duodan. Chin yurakdan so'ragayman egam qodir Xudodan. Shoir o'lmas Temur qalbin bugun otash dard talar. Bola bo'lib kuchim yetmas, yordam bering kattalar.